Metro yonidan 2 xona yoki 3 xona kvartira qidirganlar diqqatiga. O'zi 2 xona, lekin 3 xonaga перепланировка qilingan kvartiramiz 52 ming dollarga sotiladi. Ya'ni manzilimiz Yashnobod tumani, Lisunova birinchi kvartali bo'ladi. Tuzel metrosigacha 400 metr masofa, bunaqasiga Kadishova bozorigacha 500 metr masofa. Lokatsiya juda ham zo'r. Mana shu дом imizni orqasida maktab, bog'cha joylashgan. Xullas, yashash uchun hamma sharoitlari yetarli. Hozir ichkaridan ko'rsatib beraman. Uyimizni планировка si keladigan bo'lsak, pod'ezd eshigidan boshlaymiz. Kirishimiz bilan chap qo'lda hojatxona joylashgan bo'ladi. Kafellari yangi qilingan. Yonida vannani ko'rishimiz mumkin. Свет lari yo'q, ozgina usti ishlari bor, uni ham bitirib beramiz deyishyapti. Bunaqasiga katta zal, mehmonxona joylashgan bo'ladi. Yon tarafida bo'lsa yotoqxonani ko'rishimiz mumkin, kattagina размер da. Va дальше yuradigan bo'lsak, bunaqasiga bitta bolalar yotoqxonasi qilib yuborishgan bo'ladi, перепланировка qilib, balkonimizga oshxona chiqarilgan. Balkonimiz 1,5 ga 6 размер da. Ko'rib turganinglarda, remontlari juda ham zo'r holatda. 4-etajda joylashgan edi kvartiramiz. Maydoni yo 48 yo 50 kvadrat, mana shu atrofda bo'ladi. Pastda mana shu joygalar nomerini qoldiramiz. O'zinglar bemalol savdolashib olsanglar bo'ladi. Kadishova atrofidan uy qidirgan tanishlar bo'lsa, ularga ham tashlab qo'yinglar.